Amerikaning sobiq prezidenti donald tramp sotsial medialarga qaytib kelmakchi ekan do'stlarbiz humiz birinchi ayning oltinchi kuniki amrikani palata binosiga atrofida yuz bergan to'polong tufaylidan prezident trampninki twitter facebook youtube instagram deganda barlik sotsial media akkauntlari itib tashlangan edi Endi mana prezident tramp yangi bir xil usullar usullarqilib sotsial medialarga media qaytib kelmakchi ekan do'stlar bugun mushtima va boshqa bir nacha tiym to'g'risida sizlarga xabar so'zlab bersan Assalamu alaikum dostlar, yakışmışlar. Bugün ki garip gözlükte ki herkesin lanet karşılamın. Bugün üçüncü ana cigerim işkinci günü düşen be. YouTube'da ne garip gözlükte tabu yukarı YouTube kanalımı kabul ettiğim bolsun lanet. Twitter'da ne yazdığım da İngilizce yazdım. Ma eksen lanet soramın. Garip gözlükte kanalımızdan kanal azalak sevipsi hiç bir türlü değil. Kanalımı videolarını azal en aldı bilen hem de ilansız görelisle. Mine muşcattım kolla peşin lanet ümit kıldım. Onda da bugün tiyim lanet resmi başlaydı. Aldı bilen gördünüz mü? Başkan Trump doğrusu ki haberler. prezident trampninki sobiq yordamchisi jakson millerninki shu yakshanba kuniki e, bir ziyorat qabul qilganda degan so'zlar bo'yicha bo'lganda prezident tramp shu bir ikki oyni ichida jio kesa uч oyni ichida o'zininki yangi sotsial media platformasini chiqirdi ekan mushu orqali prezident tramp haqiqiy m sotsial media sohasiga qaytib keldi ekan buni deyish bo'yicha bo'lganda bu sotsial media platformasi hozirgi soцial medialarniki o'yin qoidasini o'zgartadigan nurg'un odamni jalib qilgan yani bushtaqbir aylinib qoldi ekan demisi muros masalan misol аlsak prezident trampniki ayni vaqtda twitter akkauntiningki agach kuchlardan 80 million odam bor bularning ichida masalan 20 yeriмini 40 millionni buni haqiqatan yoq yoqtirib ag desak yana 40 millionni тramp ush nimda i ko'rib bаqayli deb agahganla bo'lish mumkin nima degan bilan 80 million odam

agar bu haqiqiy haqiqatdan yo'lga qo'yib yangi bir platforma chiqarsa tezlab shu uh, sotsial media sohasinigi qurilmasini uh, o'zgartiradigan chong bir ish bo'ldi buningga men man diqqat qilmang bu to'g'ri xabarlarni sizlarga vaqt-vaqt vaqti vaqtida sorab turibman shu Amerikaning amerikanin mana bu ko'chmanlar qonunsiz ko'chmanlar krizisi to'g'risida bir xabar ko'raylik prezident tramp bayden hukumatini amashu nuqtadan nit qattiq ayblabdi Devrida, Trump, şuz, katnış, ıı, digen, lan, ıı, togurduk, prezident tramp davrida prezident tramp shu saylovda qatnash qatnashman degan nutqi bilan mshu to'g'riliq qattiq so'zlarni qilgan shunindan keyin prezident tramp to'rt yil tom yasayman tom yasayman deb garchi putulla yasab bo'lmas heli ir heli bir, bir o'rinlch tam yasagan moshu sababdan amerikashu ko'chmanlarning kelishiнa qonunsiz ko'chmanlarning kelishina toyoan edi biroq bayden hukumati chiqmay turiblan bayden chiqmay turiblara chiqqandan keyin tez suratda barliq prezident tramniki u siyosatlarini o'zgartiatdi e, tam yasashni to'xtadi o'n bir million amerikada hozir yashayotgan qonunsiz e, ya ko'chmanlarga yoo' bularnii ki, e, kinishkisi yo'q ko'chmanlarni sizlarga beramiz deb bu siyosatdan chiqadi udakeyin hozir yana obama davridiki s qonunsiz ko'chmanlar kirsa bularni tutibdib bir necha kun tutib turgandan keyin qo'ma amerikanii chegarasini ichiga qo'yib yetadigan sizlar munchanchi kuni kelib sodqa sudga qatnashinglar deb lam amerikani chegarasini ichiga qoydiradigan shunaqa siyosatni avalga qoytiini yo'lga qo'yibdi demak mushda bo'lganda qonunsizlar keldi buni amarika tarafdan tutdi tutib turgandan keyin amrikani chegarasi ichiga qo'yiydi silar munchanchasizlar bir aydan keyin ikki ydn keyin sotga kelinglar de bu odamlar sodtga kammaydiu shun bilan bu odamarni topa olmay bular amerikada yashverdi shunga mu sabablar tufayli hozir amarikanin chegarasida nur'ugan odamlar ikkinchi oyda yuz ming odam kiribdi uchinchi oyda hozir soi ma umaymiz ammo balkim soni una ham ko'p bo'lishi mumkin uni ustiga minglagan minglagan bolalar bularni ota onasi bilan birga tutib turish bo'lmagandan keyin bularni ayrim tutib turish o'rinlarda tutib turib o'tibdi bu o'rilarniki nea yani, nachor sharoiti nachor bu bolalar haptalab haptalab yunolmaydi ekan uni ustiga bu baydn hti shundoq kichik bolalarni tutib turgan yerlaga muhbirlarni kirib rasm tortishni cheklabtu

E, homeland e, ishga munosabatlik bir ministrni buni qattiq tanqidlab ayni vaqtda man chegarani intayn obdan qilibh ko'chmanlar masalasini hel yxshi dim qilib qoldirib ketgan ng yaxshi narsani qoldirib ketgan bayden hukumati agar moshina o'zgartmay avtopilot shu o'zi uchun o'z bo'yicha man chiqargan qoidalar bo'yicha mann qilgan bo'sa bizing chegara masalamiz hali o' ketgan bo'ladi deb biroq

bir nechi xabar masalan amerika xabarlarni birichi kuni ko'raylik oldibdan ko'rdikemas amerikani davlat ishlar kotibi antonio blinkin laskda xitoylar bilan tillashib bo'lgandan keyin so'qishib bo'lgandan keyin darhol yevropaga qarab yo'llabdi yevropada yigirma uchinchi yisladan yigirma to'rtinchi slagacha shimoly atlantik aktiv tashkilotining yilliq yig'ini echildi ekan bu yig'inga qatnashishdan burun antoni blinkin yevropa istioqini boshlig'i ursula vonderleyn degande bir necha odamlar bilan ko'rishdiekan bu yig'inlarda

Uh, demak antoni blinkin uh, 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 shu uh, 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 bir qitim amerikadan chiqishida xitoyninki barliq dushmanlari xitoyning atrofidagi o'zini sheriklari bilan dakeyi yevropa bilan ko'rishib butun dunyoni isobda қытайға bo'лlgaн қытай қаrжы siysatni бірқур bir yo'linishga kirgizgan o'xhaydi bu menimcha bir yaxshi ishnin biriim davlat bexatarliki ministri hindistonnin ziyoratini oqirlashgandan keyin hech qanday xabarsizdan tuyuqsiz afg'onistonga ziyorat keldi bu ziyoratn n muhim bir vaqt keldi nima uchu deganda prezident tramp o'tgan yili tolibon bilan tinchlik kelishim tuzab bu yil bashinh nin birinchi kuni afg'onistonnin harbiyni chekintirishga bu kelishimni tuzgan bayden hukimi chiqqandan keyin bunga biz qaytadan qaraymiz deb so'zlar chiqdi manau shimoly atlantik aktiv tashkilotini bir necha terrorlik hujum sababidan oshu birinchi shnani birinchi kuni chiqib ketish chekinib chiqish çik, harbiy chekindirish bu sal mos kelmaydi bu sal qiyin bu ishni qilmoq deb shunday degan hamda omirkning bu davlat ishlar mudofaa ministrini bu vaqtda afg'onistonni tuyuqsiz ziyorat qilishi menimcha bir necha ma'noni bildirdi birinнhidan afg'onistonnin hukumati ayni vaqtda bu prezident tramp bilan tolibanlar e, tinchlik e, kelishimnomasini tuzganda afg'onistonni hukumatini qatnash turmagan b endi bayden hukumati bu ziyorat orqaliq afg'onistonni hukumatini qaytadan bu afg'onistonning tinchlik ishlari sopitiga ichiga kirmaqchi bu nima hükümet, degan e, bu bir hukumat e, davlatni hukumati o'zining davlatining tinchlik supitiga burun qatnash olmagan demak e, prezident e, tramp ayni vaqtda afg'onistoni hokimmitiga ishonmagan hamda hozir bayden chiqib bu nimani o'zgartdi bular suhbatlashibdi keyin shu birnechi kundan buyon vashingtondan chiqayotgan e, xabarlarga qaraganda e, birinchi kuni chekinib ketish chekinib chiqilish ehtimolligini ayta e, biroq bu chekinib chiqishninkei vaqti kenngligi surilsinmi uzoq kennliga surilmaydi debdi bu amari taraflardan tolibon taraflardan bo'lsa sizlar va'da bergandan keyin shu vadanlarda turinglar bo'lmasa biz muvofiq harakat qollamiz deb munb Birinci, uh, Kılkralı, Havali, Köyli, Bülent, Tünugün, bir necha xalqarali xabarlar ko'raylik oldi bilan ko'rimiz angliya va yevropaninki vaksina talishishi tuni kun yakshanba kuni angliyada bir kunda sakkiz yuz yetmish ming odamga vaksina urilibdi uh, bu degan uh, yangi rekord ekan nima degan yuqori unumlik mana angliya degan bir davlat nima degan yuqur unumlik buarni uh, uh, saxia sistei mana shundoq yaxshi xabar chiqayotgan kunisi uh, yevropa uh, uh, tarafdan

vaksina yetishmaganianbirinchba yevropa itioi vaksina jada sal chataqishlarni qilyatti nima ucuqu deganda bularni vaksina urush suriti birinhidan ikkinchidan oldingi afda shu vaksina nim qon uyishini keltirib chiqard ekan deb shu sabablar tufaylidan bir necha kun urishni to'xtatdi oxirda buni hech qanaqa munosibit yo'q kanigi isbotlangan bo'lsmi bular yana bir necha kun keyin qoldi demdeb vaksina urishdi uni ustiga hozir bular mana

yevropa ittifoqiningki unumininki ba'zi ishlardii shundaq muim ishladimi unimnini aytish tuanishganligidan ku'gri bo'ldim yana bir tarafdan yevropa ittifoqining munosabatlik boshchiqlari bizga yevropa ittifoqiga rossiyaninki vaksinasi kerak emas agar shu astrazinika shirki bizga to'xtamlashgan vaksinalarni vaqtida basan biz mshu yettinchi oynin o'ttirsidan burunam vaksina urib umumyuzlik immun kuchiga ega bo'lmiz deb россияны ө'zінікі вакцинасы арқылы вакцина ташқы сиясат ойнап жатқандай қытайға o'xшаs бірақ еvропа bunға алданmabdi tonimda bir nechta xalqaro xabarlar ko'raylik oldi bilan ko'rmiz filippindan hu xitoyningki o'ziniki orallirga bir t an ikki yuz xitoynin пaроходini darhol abkitishni buni talab qilibdi filippin bilan xitoyningki

nemih qilg'in iniq emas shunday bo'lsinmi filippin ikki yuz kiyimini darhol ekitishni talab qilibdi demak xitoyning janubiy ding'izda kichik davlatlarni bo'za qilib bularni yerini tortiblish davomlashyotibdi mush sabablar tufaydi mana ameria oldi yaponiya australiya hindiston bilan yig'in oshqan necha vaqtlardan beri yaponiya avstraliya hindiston amerika fransiya degan davlatlarni harbiy manevr ilib berish va oldimizda to'rtinchi oyda yangi harbiy manevrlarni ilib bor elon qilisababdan yanda bir xabar avstraliyada shu yangi janubiy wells degan bu o'lkada kelgun sabablik ikki mingdan ortiq odam chekindirilibdi nur'un maktabda toqilib ketibdi shu sababli man shu avstraliyada yashayotgan do'stlarninggi sizlarni diqqat qilishinglarni omon bo'lishinglarni tilayman avstraliyan a bir necha yildan buyon qattiq zarbalar uchrab kelyot o'tgan yil ot bo'ldi mana hozir suv i usng zaharli jilon ang zaharlikchayan ang zaharlik umchuk degandek

muim bo'lgan bizni qilmanglar degan narsani qilishni davomlashtirimiz deb mundoq ta bayden hukumatiga demak irondek mshundaq hozir qiyinchilik ahvolda turayotgan davlatlarmi iqtisodiy va boshqa davlatlarda qiyinchilik turayotgandamlaribaydenni ko'rsan oq sollishib ketadi degan gap